Assalomu alaykum. Flyvastok aviakasasi kuzatuvchi qadrli obunachilar, aziz xaridorlar. Do'stlar, sog'misizlar, salomatmisizlar? Aeroportlar yopildimi deb do'stlar zvanoklar вообще tingani yo'q. Do'stlar, necha kundan beri bugun aeroport Vnukodan ko'pchiligi so'raganda jonli efir qildim. Potom Vnukodan chiroyli qilib video qilib bermoqchiman. Bugun ko'rib turganinglardek Pobeda aviakompaniyasining registratsiya bo'ladigan joyda turibman. Hozir birinchi etaj, ikkinchi etajini holatlar qanaqa hammasini ko'rsataman. Aeroportlar yopildimi deb panika qilganlarga do'stlar shu savollarga ham hammasiga javob beraman. Aeroportlar yopilgan yo'q, hammasi ishlayapti. Registratsiya jarayonlari hammasi yaxshi o'tyapti. Ko'rib turganinglardek hozir Pobedaga registratsiyalar bo'lib o'tmoqda. 10 kilo ruchnoy bilan ruchnoylar do'stlar unchalik katta qilib kelmaysizlar, o'zining qutichasi bor. Qutichasiga soldati, uni hammalar bilsalar kerak. Yana bir marta bilmagan akalarimizga ko'rsatib berishga harakat qilaman. Do'stlar, ko'rib turganinglar 128-stokadan 140-stokagacha Pobeda aviakompaniyasidan registratsiya jarayonlari O'shga, Samarqand ko'rib turganinglardek registratsiya jarayonlari Samarqandga do'stlar ikkita reysga uchadi. 22:50 va 20:55 da uchadigan reysi bor. Ko'rib turganinglardek o'zimizdan bilet olgan akalar opalarimiz ham bor. Hozir registratsiyada turibdi. Kecha bilet olib ketgan, bugun ko'rdik. Ishonchli deganlarga ko'rib turganinglardan shu akamiz o'zimizdan bilet olgan akalar opalarimiz. Ko'rib turganinglar do'stlar, ruchnoy klatan kichkinaroq savazlar bo'ldi. Atak uncha bo'lsa katta bo'lsa do'stlar shtraf to'latadi 5000 rubl. Ko'rib turganinglardek aeroport Vnuko yopildimi deganlarga aeroport Vnuko ishlayapti do'stlar. Bemalol arzon biletlarni xarid qilinglar, uchinglar, ketinglar. Flyvastok aviakasasi kuzatuvchi qadrli obunachilar, aziz xaridorlar. Kecha akamiz bizdan Samarqandga bilet olib ketganda hozir registratsiyada turibdi. Sizni YouTubedan ko'rib qoldim. Atay bordim, ishonmay oldim. Mana uchib ketyapman deb aytayapti. Shuning uchun do'stlar, sizlarga ham arzon biletlar kerak bo'lsa, только pastdagi nomerlarga murojaat qilinglar. Shu ikkita nomerdan bilet olingan, nomerlardan bilet olingan hammasiga o'zim